Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi velosipedimiz Made in Gollandiya. Holati o'ta идеальный holatda, mana ko'rishlaring mumkin. Deyarli minilmagan velosiped. Holati o'ta идеальный holatda. To'rttalik скорость Nexus. Oldi savatlar ham bir o'zgacha ishlangan. Signallar. Hattoki mana ballonlarigacha заводской, o'ziniki, mana заводской o'zini ballonlari, mana gidravlikalari bor. Farlar ham bir необычный ishlangan. LED ksenon lampa. Holati идеальный holatda, mana. Hamma joyida 100% родной holatda. Orqadan ko'rinishlari. Mana bular ham yonadi, mana. Dinamga bular отражатель dinamlari. O'ta свежий, o'ta yangi velosiped. O'ta идеальный. Mana pedallarigacha o'ziniki, mana. O'ta идеальный velosiped, mana скорости bor to'rttalik. Kimga shunaqa sifatli yaxshi velosipedlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'yicha доставка miz bor. Kelishuv asosida доставка qilib beramiz.